Surxondaryo viloyat prokuraturasida ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar uchun o'tkazilgan matbuot anjumani doirasida ishtirokchilar uchun viloyat prokuraturasiga press-tur tashkil etildi. Unda ishtirokchilar jismoniy va yuridik shaxslar qabul uchun yaratilgan sharoitlarni ko'rdi. Viloyat prokuraturasi faoliyati yangi tashkil etilgan muzey hamda ma'naviyat ma'rifat burchagi bilan tanishdi. Jismoniy va yuridik shaxslar qabulxonasida murojaatchilar bilan ishlash uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Kutish zali, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish burchaklari mavjud. Yosh bolali onalarning farzandlari uchun alohida xona tashkil etilib, mebel va o'yinchoqlar bilan jihozlangan. Xodimlarning vaqtini tejash uchun sartarosh xizmat yo'lga qo'yilgan. Viloyat prokuraturasi hovlisidagi ko'rkam bog' va gulzorlar, jismoniy sog'lomlashtirish maydonlari ham press-tur qatnashchilariga juda manzur bo'ldi. Tezkor xodimlarning saf tayyorgarligi, amaliyot maydonchasi, xizmat kiyimlari turlari va yangi ishga qabul qilinayotgan xodimlarning qasamyod qabul qilish tartiblari bilan tanishtirildi. Yangi tashkil etilgan muzeyda prokuratura organlarining o'tmishi va buguni aks ettirilgan bo'lsa, ma'naviyat va ma'rifat markazi ayniqsa yosh xodimlar uchun ibrat maktabi bo'lib xizmat qiladi. Matbuot anjumanda viloyat prokuraturasi organlari tomonidan 2023-yilning o'tgan davrida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish, ularni oldini olish, fuqarolar huquq va erkinliklari, jamiyat va davlat manfaatlarini himoya qilish borasida amalga oshirilgan ishlar haqida atroflicha ma'lumot berildi. Mazkur matbuot anjumani va press-turni o'tkazishdan maqsad blogerlar, jurnalistlarimiz va ommaviy axborot vositalari vakillari uchun Surxondaryo viloyat prokuraturasida qabulxona faoliyati, yangi tashkil etilgan ma'naviy va ma'rifat xonasi, muzey faoliyati bilan yaqindan tanishtirishdan iborat. Qolaversa, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini yangi tahriri, mazmun mohiyati bo'yicha ham batafsil tushuntirishlar berildi. Joriy yilning 10 oyida viloyatda 4083 jinoyat sodir etilgan. Jinoyatlar sektorlar bo'yicha tahlil qilinganda ularning 1052-tasi 1-chi, 1006-tasi 2-chi, 1056-tasi 3-chi va 969-tasi 4-chi sektorga to'g'ri kelgan. Jinoyatlarning 50% Termiz shahri, Denov, Jarqo'rg'on va Sho'rchi tumanlarida sodir etilgan. Viloyat prokuraturasi ijtimoiy qonunchilik va ijrosi ustidan nazorat bo'limi 10 oyida sohadagi qonunchilik ijrosi yuzasidan 22 ta nazorat tadbiri o'tkazib, qonunga zid bo'lgan huquqiy hujjatni bekor qilish yoki qonunchilikka muvofiqlashtirish bo'yicha 106 ta protest kiritgan. Qonun buzilish holatlari bartaraf etish uchun vakolatli organlarga 26 ta taqdimnoma kiritib, 39 nafar mansabdor shaxs intizomiy, 36 nafar shaxs ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Qo'pol qonun buzilish holatlari yuzasidan 2 ta jinoyat ishi qo'zg'atilib, 20 million 896 ming so'mlik yetkazilgan zarar ixtiyoriy qoplangan. 3625 nafar shaxsning buzilgan huquqlari tiklangan. Matbuot anjumanda shuningdek, korrupsiyaga qarshi kurashish va viloyatning 2-chi sektorida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ham atroflicha ma'lumotlar berilib, video materiallar namoyish etildi. Biz odatda prokuratura tizimi yoki xodimini tasavvur qilganimizda doimiy rasmiy kiyimda yuradigan yoki bo'lmasa qonun qoidalari bilan ishlaydigan qat'iy tartibli nizomga amal qiladigan tashkilot sifatida qabul qilib ko'ramiz. Bu yerda fuqarolar uchun yaratilayotgan sharoitlarni ko'rib, biroz hayratlandik. Huquqini to'laqonli tushunmaydigan yoki ariza yozish tartib qoidalarini to'laqonli bilmaydigan kishilar uchun namunalar ham keltirilgan. Shuningdek, keyin prokuratura tizimida faoliyat yuritayotgan xodimlari madaniy hordiq olishi uchun ham sharoitlar yaratilganligi bilan batafsil tanishdik. Mana jismoniy mashg'ulotlari, saf tayyorgarligi qanaqa tartibda bo'lishi, formasini kiyishda nimalarga e'tibor berish kerakligi, keyin sport mashg'ulotlari bilan mana trenajyor zallari ham bor ekan. Bemalol bular kelib, ishdan bo'sh paytlarda qo'shimcha shug'ullanish imkoniyatlari yaratilgan. Gender tenglikka ham amal qilish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilgan. Hozirda ushbu sohada 3 nafar ayol xodim faoliyat yuritayotgan bo'lsa-da, lekin bu tizimda hech qanaqa ayollar ishlamasligi mumkin emas degan cheklovlar bo'lmaganligini tanishdik. O'sha sohaga qiziqadi ko'pchilik, lekin istaymizmi yo'qmi ayol kishi uyiga shoshadi yoki farzandlar tarbiyasi bilan mashg'ul bo'ladi. Ish bilan ham sohani berilgan vazifalarni sidqidildan bajarib ishlash xohlaydigan o'sha belgilangan me'yor talablari yoki o'sha sohada o'qib kelib istalgan kishi cheklanmaganki kelib bu yerda ishlash imkoniyatlari ham bor ekan. Xalqchil prokuratura tizimiga bosqichma-bosqich o'tilayotganligini o'z ko'zimiz bilan bugun guvohi bo'ldik. Buning uchun bugungi tashkilotchilarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Jurnalist va blogerlarga O'zbekiston Respublikasining yangi konstitutsiyasi kitoblari tuhfa qilindi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga javob berildi.